Assalomu alaykum. Mana Surxondaryodan, tog'laridan qizil olma, kirimson. Ko'rib hayratda qolmang. Bir tomosha qilasiz, qaytib ko'rmaysiz buni. Mana Aljon tog'a Samarqanddan. Olmani top, olma tomosha qilib ko'zlar to'ymayapti. Aljon tog'a, bu olmalarga nima deysiz? Buni yaratgan otasiga rahmat bunday bog'larni yaratganiga. Xudo biriga ming bersin. Olgan ham, sotgan ham, hamma olgan pullardan biriga topsin. Amin, amin. Olmalarni olmalarni qarang. Oh, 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 oh. Buni qarang. Bunaqa olma, bunaqa dehqonlar. Buni qarang. Buni juda kamdan kam buni qarang. Xudo barakasini bersin. Mana buni qarang, buni qarang. Buni qarang. Ey, xudo. Chirgan, chirgan. Chirganlar o'z tushadi. Buni qarang. Shunaqa olma ko'rganmisiz? Hurmatli video tomoshalari, tomoshabinlari. Mana Aljon tog'a chiqib ketaveradi tepaga qarab. E, Aljon, yig'ta tug'ing tog'a. Ha. Tog'a qarab. Buni qarang, buni qarang. Shunaqa olmalarni ko'rganmiz, qarang. Al tog' hech ko'zlar to'ymayapti bu olmalardan. Yemaydi, yemaydi, lekin to'ygan. Oh, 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 oh. Buni qarang. Mana sariq goldenlarni ham ko'rsatib qo'ying bitta yarimta. Osh bo'lsin. Tog'ning bir baland cho'qqisida bog' yaratgan insonlar. Ha, bunisiga qarang. Ha. Ya, hayırlı. Halal bo'lsin, ey. Halal bo'lsin. Tippalar qarang. Bu haqiqat. Photoshop emas bu. Haqiqiy olma bog'. Buni qarang, buni. Bu yerda hamchi. Bunga qarang, bunga qarang. Yet. Xudoni qudratli. Eh, osh bo'lsin. Bo'lsin. Bo'l, bo'l qarang. Ey, Fatxulla dehqon bor. Dehqon bor mana. Surxondaryolik dehqonimiz, haqiqiy dehqonimiz. Hozir bir minut, mana shu olmalarni, mana shu tog'larning tepalaridan. Mana bu Fatxulla akamiz. Xudo shu dehqoningizga, kasbingizga umringizga xudo baraka bersin. Berayotgan olmalaringizdan bizlar rozi bo'lsin. Xudo shu barakasi bilan bersin. Olganga ham, sotganga ham, mehnat qilganlarga ham. Amin. Aytganingiz kelsin. Olma tufayli qiymatli bo'ldi. Shunday bo'lsin. Fatxulla aka, mana shu bog'larni yaratganingiz uchun otangizga rahmat. Aka, bu har qanday insonni qo'lidan keladigan narsa emas bu. Bog'da shunday bog' yaratib beribdi, otasiga rahmat. Mana rahmat, rahmat. Goldenlardan bir reklama qilaylik, tog'a. Yo'q, tog'imga aytaman. Golden olmalardan bir reklama qilay. Bu tog'aki buni golden ko'rganim yo'q, to'g'risi. Tepaga chiqardi. Mana olmani ham olsa olmayim qolmasin. Mana golden eng shirin olma ekan mana shu aytishlarcha. Aljon tog'a. O Aljon tog'a. Keling bu yoqqa. E bunaqa bog. Mana tog'di. E osh bo'lsin. Aljon tog'a, olmani ko'ryapsizmi? Golden degan olmasi mana shunaqa olma ekan. Mana shu tog'ni qarang, tog'larni qarang. Goldenni qarang. O hozir, hozir bir minut. Buni qara. Mana. Olmani qarang, ey, olmani qarang. Osh. Buni sizga qarang. Mana. Allohning qudratida bu, Allohning qudrati. Shunday.
Oh, bu toymayasız belki. Hammasi shunday bir xil. Uni qarang olmang. Mana bu yarimisi golden, yarimisi qora kirimson. Mana tog'lar. Pastlardan ko'rinib turadigan cho'qqi, qorlar ko'rinib turadigan tog' mana shu baland tog' bo'ladi, eng baland tog'. Bilish yaqin kirgan. Mana qorlar. Mana. Rahmat jiyanim sizga. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.